Qanqaran shahrida mana shu ko'rib turgan binoni 2017 yilda qurilishi boshlanganda bundan maqsad mana shu Qanqaran shahri xalqiga hamda yo'lovchilarga yaxshi xizmat qilish edi. Endi bu xizmat turlari bu yerda oshxona, restoran, mana parkda pastda hozir yerosti joylarda bolajonlar maydonchalari qurildi. Mana bugun xuddi shuni ochilish marosimi bo'lyapti. Mana yonida Qanqaran shahar madaniyat bog'i ham bor. Bundan maqsad şu aholiga xizmatni kengroq qilish, ko'proq qilish. Mana shu maqsadlar yo'lida harakat qilmayapti. Tadbirkorning maqsadi nima? Shu Brexit qarori qilsa, o'sha xarajatni oqlansa, daromad bersa, shuni hisobiga yashasa. E'tibor beradigan bo'lsak, yurtimizda juda ham ko'p yaxshi ishlar bo'lyapti. Hamma yaxshi ishlarni boshida mana shu tadbirkorlarimiz turibdi. Sababi tadbirkorlar jamiyatni rivojlanishidan, odamlarni boy bo'lishidan manfaatdor. Qanchalik aholi demak to'lov qobiliyati yaxshi bo'lsa, qanchalik iqtisodi yaxshi bo'lsa, tadbirkorlik ham yuraveradi. Demak, hammasi bir-biriga bog'liq. Mana bugungi bo'layotgan tantanani ham sababchilari aynan mana shu tadbirkorlik sohasi. Mana ko'rib turibmiz, yoshlar, bolajonlar kelib turib, nihoyatda chiroyli musiqa ostida raqsga tushyapti. Bugun soat 11 da ochilishi rejalashtirganmiz. Pastda o'sha Xitoydan keltirilgan demak, labirint degan, ya'ni o'sha yosh bolalar o'ynaydigan turli attraksionlar o'rnatilgan 1000 kvadrat metr joyga mana bu narsa ochilgandan keyin shu xalqimizga mana yo'lda yurgan ota-onalarga farzandlari uchun juda ham ko'p xizmatda bo'ladi. Marhamat kiringlar, tomosha qilinglar, ishtirok etinglar, salomat bo'linglar. Rahmat bana şunday bollarga viloyatimizda bu birinchi ochilgan bolalar o'yingohi bo'yapti. Bundan biz minnatdormiz. Sog'-salomat bo'lsinlar. Bundan ham ko'plar qurilishlar qilib shu doim yoshlari vaqtiga omon bo'lsin. Bugun biz mana shu bolalar shaharchasini ochilishiga 7-chi sonli alohida ta'limga muhtoj bolalar maktabidan 50 nafar o'quvchi bilan tashrif buyurdik. Majnuntol majmuasini bu boshlagan xayrli ishi juda ham bizni ruhlantirdi, xursand qildi. Sababiki, bu Majnuntol majmuasi rahbariyati bizni 7 sonli ta'limga alohida ta'limga muhtoj o'quvchilarimizni tez-tez tadbirlarga taklif qilib turishadi. Hamda moddiy, ma'naviy rag'batlantirishadi. Biz bundan juda xursandmiz. Mana bugun ham shu bayramda biz ko'p sonli o'quvchilar bilan kelib, bolalarning xursandchiligiga sherik bo'lib, bugun shahrimizda mana shunday tadbirni bo'layotganiga Majnuntol majmuasi rahbariyatiga kattadan katta rahmatlar aytib minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Ular hamisha bundan-da chiroylik, bundan-da go'zal bolalar shaharchalari ochishiga yana tilakdoshmiz. Bugun shahrimizda tarixiy voqeani guvohligi bo'lib turibmiz. Mana shahrimizning fidoyisi jon kuyari hisoblanmish shahar kengashi deputati Shavkat Esonovich boshchiligida Bolajon City degan mana shunday ko'ngilochar maskan bugun foydalanishga topshirilyapti. Qisqa muddatda shu avgust oyida boshlangan bu loyihani amalga oshirish qisqa muddatda amalga oshirilib, endi bu yerga yaxshigina investitsiya tikilgan, uni aytib o'tirmaymiz, lekin mana shunday maskan ayni vaqtda ishga tushyapti desak, haqiqat aytgan bo'lamiz. Bugungi kunda bolalarimiz boradigan zavqlanadigan maskanlarimiz juda katta ehtiyoj bor edi. Shavkat aka, sizga kattakon rahmat. O'ylaymanki, ikkinchi bosqichda hozir menga ma'lumot beryaptilar, bu yerda kinoteatr ham ishga tushiladi. Hozir bu yerda 12 yoshgacha bolalar qamrab olinayotgan bo'lsa, bir vaqt o'zi 40 ta bola kiradigan bo'lsa, kinoteatrga kirgandan keyin albatta kirish kengayadi. Zero mana shu kinoteatrlarni ishga tushgandan keyin o'ylayman, Shavkat Esonovich internetdan xoli bo'lib foydali lavhalarda kinolarni ko'rsa, yoshlarimizni tarbiyasiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi deb o'ylaymiz. Hammamizga mana shu chiroyli maskan muborak bo'lsin, bolajonlarimizni quvonchiga quvonch qo'shilsin. Biz hammamiz mana shu yangi O'zbekiston bunyodkori bo'ladigan
yaxshi degan yoshlarimiz uchun hamma kishini safarbar etib xizmat qilyapmiz. Shavkat akasi yana bor shahar hokimligi tomonidan, faollar tomonidan o'zim chuqur minnatdorchilik bildiraman. O'ylaymanki, yaxshi kunlarga xizmat qilib, bolalarimizni quvonchiga quvonch qo'shadigan maskan bo'lib qoladigan maskan bo'ladi deb o'ylaymiz. Kattakon rahmat, sog'-salomat bo'ling. Rahmat, samimiy tilaklaringiz. Bizdayam chiroyli maskanlar ochilmoqda. Mana shu tadbirkorlarimiz tashabbusi bilan mana shunday bolalarimiz, nabiralarimiz uchun yaxshi-yaxshi maskanlar qurilmoqda. Dam olish kunlari nevaralarimni, farzandlarimni olib ketib, mana shu joyda 1-2 soat dam olamiz. Nevaralar mana shu o'yingohlarda mazza qilib o'ynashadi. Eng foydali, eng kerakli tomonlari mana bu telefonlardan ancha-muncha chalg'iydi. Bu albatta farzandlarimizni, nevaralarimizni kelajagi uchun juda ham kerakli va foydali deb o'ylayman. Mana shunday maskanlarimiz mana shu Ohangaronda birinchi marta ochilishi. Mana shuncha yilki men mana shu joyda yashab, shu joyda ishlab kelganman. Birinchi marta mana shunday farzandlarimiz uchun o'yingohlar ochildi. Mana shu kursda maskanni ochgan tadbirkorlarimizga mingdan-ming rahmat. Ularga juda ham katta o'zimni minnatdorligimni bildiraman.